Mashinangizga sandiqlarni hamma pulni olib keldingmi deyman. Birgacha Bilan. Uydagilarning yeb ichiga 3-4 so'm qoldimi? Qalay yalang'oyoq. Bachalar, обед ga sushi yemaymizmi? Стейк с грибами yeya qolaylik. Okeli, anorli sousi bilan барбекю variantlik. Iskanlamanglar, bu turishda yotoqxonaga beradigan pulni 3 kunda ishlatib qo'yasizlar. Qo'yag'anglar. Tinchgina mana institut bufetchasida обед chan qilib qo'yag'ay. Посуда. Rival Qoshim, sizga обед olib keluvdim. Deyla, birinchi kurslarga такой qizlar kelibdi. Endi sen bilan oramiz ochiq. There are seven Voy, known buni tuzi wonders pasu. Okey, ikkita засос balig'idan ham bering. Bir yashik Jack Daniels ham qo'shing. Yotoqxona puli ketdi. Quturdi-ku bular. Okalar, endi diskotekaga boramiz. Qo'pollamanglar, hozir kontrakt pulini ham ishlatib berasizlar, ey. Hammangni sotib olaman. O, och qoringa non bilan tomat sariyog'day ketadi-da. Dilya, yeyishga bir kosagina ovqat ber. Ha, jiyan, 1-oktyabr kuni profida qabul tugaydi. 10%gina.